nima deyishimiz mumkin? Birovni haqqidan juda qo'rqamiz. Shu paytgacha aytishim mumkin, birovni bir tiyiniga xiyonat qilmaganmiz. Men ham komandandagilar ham. Qolgan hamma narsani chesni-chesni beryapman. 1 millionni ushlab qolaylik. Nima demoqchi edim? O'shanga birorta bola topaylik. Okay? Shu Toshkentda bo'lsa yaxshi bo'lar, men o'zim odidaman, u bola yutib ketadi. Karachi, rahmat haqqoniy ekan deb istoriya qo'ysa, biz davomlik qilamiz. Mana shunaqa narsa bo'ladi. Instagram ham. Sharti prosta 76 ta sponsorga podpiska tashlab qo'ysam bo'ldi, aka. Menga va 76 ta sponsorga podpiska tashlab qo'ysa, prime efirda karachi bitta sonni aytaman. Kutib-kutib turib o'sha sonni bitta aytadi. Karachi, menga esimni yozmasin-da, tushunyapsizmi? Umuman esimni yozmasin. Xullas, men unga birinchi esimni yozishim kerak-da. Shu mana shunaqa narsa. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xo'p, savollarga javob beraman. U PR-midi? Yo'q. Shoqqidan menga mashincha foizdan PR kerak emas. U meni urvinim emas. Umuman shoqqini, men ijodini hurmat qilmayman. Mensimaslikda emas. Prosta ijodini hurmat qilmayman men. O'shaning uchun menga undan PR kerak emas. Eng yoqmagan narsa u xalqqa aldagani. O'sha narsa menga yoqmadi. Uzr, hamma joyda zapslar tarqab ketdi, men o'zim ham eshitdim. O'shandan keyin uzr bo'lmadi. Ikkinchi, u qo'yotgan ishlari bilan mana bu yerda qolgan blogerlarni ham yomon otluvga chiqaryapti. Bitta tarraqi buzoq podani blogi degan gap bekor emas-da. Butun blogerlar ertaga yomon bo'lib ketib qoladi. Bu agar mashin ijodida davom etsa. O'shaning uchun bugun kalta edi. Assalomu alaykum barchaga. Bugun o'zgacha kun, sababi mana shu yuragimdagi gaplarni aytaman. O'sha kun yetib keldi. Sababi shoqvaynis oldiga qo'ygan maqsadini aloqadir bildiradi. Bugun hamma joyga shok qilamiz. Telegramdan tortib Instagram, YouTubegacha. Men 3-4 oy oldin ochiq hayajondaman, sababi yana qaytarib aytaman, bugun men kutgan kunlar keldi. Hammani og'zida shok qilamiz. Oldingi yosh bolalar jumun-jumun yonardi, hozirgilar shok-shok qo'yinyapti. Hamma videolarim piyar edi. Lazizadan tortib suvga otib olishi, tarpa urush, hammasi piyar edi golotlargacha. Men niyatimga erishdim, bundan buyog'i shok qilmaysiz. Faqat ijod qiladi o'rtoqlar. Sizlarga so'z beraman. Taniqli bo'ldim. Endi faqat sevimli bo'lish qoldi xolos. Hammaga rahmat. Men hammalar kelaman. Kecha abzor qilgandim do'stlar. Aytib o'tgandim Vangacha deb urr qilib. PR bu, PR bu deb shoqqini, PR'ini. Shoqqi bugun o'zi so'zlari bilan aytdiki, hammasi PR edi dedi. Doni ham balobor bo'lyapti shoqqidan. Shoqqini gapi bo'yicha hammasi PR bo'ladigan bo'lsa. Boshqa uni urgan kishilar ham, bilmayman, даже qaysidir videosida Shuhrat Musayev ham bor edi. Ну, uniki понятно sal не сильно o'xshagan edi. Ну, пиздец, блядь. Hamma joyda shoqqira gapiryapti, shoq-shoq o'ynayapti. Xuyet qilaman-da, galimi pizdabollik bu nima deydi, hammani qulog'iga kirish emas. Hammani og'zida bo'lish emas, material qaysi ma'noda bo'lish. Shoqqivayns, agar haqiqatan ham prank-prankda boshqalarni o'ynatgan bo'lsa, Donni va boshqa youtuber nomeri ham bor. O'sha haqida ozgina gapirib bering, chiqib ketaman efiringizdan. Yo, bo'ldi, o'tib ketdi-ku ishlar. Yo'q, ishlar o'tib ketdi, bu PR emas-da, bu PR emas-da, PR qildim, yo qildim, yo qildim. U noto'g'ri narsa-da. Aka, uzringiz so'radingiz, hammani oldida. Hamma qarab turibdi. Sizni hurmat qilyapti. Gap yo'q, shoqqa erkakni ishini qilding, tan olding, erkak bo'lding deyapti. Agar men boshimga shunaqa tushib qolsa, agar men xulatsam, mana shunaqa bo'lmalik tarqab ketib qolsa, odamlardan uzr so'rayman-da, qaytib shu ishni qilmayman. Bu bir, birinchidan qilmayman. Ikkinchidan gapirgan gapimda tutturaman deb PR qildim. Toshkent Store PRmi? Toshkent Store'da вообще tanimayman men. Короче, videolarimni qo'ygan ekan, men blokka solib tashladim. Kuzatmayman ham, bo'ldi shu. Menga necha marta yozdi? O'zingiz tarqatganmisiz? Bloydan chiqaring deb. Qaysi video? Men bu videoni ham o'zingiz chiqarganmisiz? 1 millionni ushlab qoling. Donya, kim? Nima yana? Aka, joydanmas. Tamam.